O'zbekiston Milliy Banki. Xo'sh, hurmatli obunachilarimiz, bilsangizlar, bizda Milliy Bank uje ish faoliyatini boshladi. Chetdan valyuta keladigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, biz o'sha yer. I muammosi boshqa bankdan valyuta topilmaydigan bo'lsa, bu yerda topiladigan qilib ko'ribmiz. Shunday variantlarni qilib ko'ribmiz. Qalinsanglar, mana bu ko'chki bir hafta savdo zonasiga kelasizlar. Kasr restoranidan chiqadigan fotomiz bor. Shu fotodan chiqib, 2-etajga chiqqan edi. Joylashgan. Milliy bankimiz deshan tarafimizdan xudo xolosa bir Milliy bankdan reklamani qistirib beramiz. Keyin bu yerda bankomatimiz 24 soat ishlab turibdi. Nechalim pul kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan olsangizlar bo'ladi. Dollar keladigan bo'lsa, metandan bu yerdan olsangizlar bo'ladi. Xullas, hurmatli obunachilarimiz, qo'shib bir hafta savdo sizlarga qo'ldan kelgancha hamma sharoitlarni qilishga harakat qilib turibdi. To'g'ri tushunib kelsangizlar, sizlarga foydasi bor. Sizlar uchun hamma narsa sizlar uchun qilingan. Chunki bu narsadan bizlarga hech qanday uning bir interesi boshqa narsa yo'q. Biz o'chert i biz problem olasizlar pullaringizni. Valyutada Rossiyadan rubl yuversa rubl, dollar yuversa dollar, so'mda sizda so'm. Xullas, hammangizga qo'shib bir hafta savdo taklif qilamiz. Restoranda sizlar restoranimiz ishlab turibdi. Kechasi kunduzi Milliy bankimiz ishlab turibdi. Pastda Anor bankimiz ishlab turibdi. Anor bankimizda mana foizlarni kamaytirib berdi. Anor bankimiz yonida ko'na mashinalari chiqaradigan Fast Finance banki ham ishlab turibdi. Xullas, hurmatli obunachilarimiz, hammangizni shu yerda kutamiz. Sog'omon bo'linglar. Nima deydi, bankda o'sha yerda gullab, sinib, deb o'tirish shart emas. Qo'shib bir hafta savdo qilsangiz, biz uchun Rossiyadan maydondan gap lol ketarasizlar. Manzil mana bu yon tarafda. Qo'shib bir hafta zonasini, qo'shib bir hafta savdo zonasini menimcha nima bilsa kerak. Sog'omon bo'linglar. Mehnatimizni qadrlab yetib, qatam like bosib qo'yinglar.